rozalohu anhu ani nabiy sollallohu alayhi vasalam nabiy sallallohu alayhi vasallam qachon sotsa qachon sotib olsa va qachon haqini talab qilsa karamli bo'lgan odamni alloh rahm qilsin dedilar mana azizlar demak nafaqat namozni o'qish zakotni berish yoki qur'on tilovat qilgan paytida tinglab jim turish ya'ni eng katta buyuk ibodatlar balki oddiy xalqimizning nazdida ularni nazarida oddiy moliyaviy bir foydalar tirikchilik kasbi hunar bo'lib ko'ringan ishlarda ham alloh taoloning rahmatiga sazovor bo'lish uchun imkoniyat bor ekan shulardan biri hozirgi kundagi eng rivojlangan eng taraqqiy topgan sohalardan biri bu tijorat sohasi hozirgi kunda eng ko'p xalq qism ya'ni shug'ullanayotgan narsa bu tijorat desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz deyarli har e, to'rt kishidan uchtasi tijorat bilan shug'ullanadi mana shu sababli o'z tirikchiligini qiladi e, va ahli ayolini qaramog'i ostida bo'lganlarni nafaqasini ado etishga harakat qiladi shular alloh taoloning xos rahmatiga sazovor bo'lishi uchun nima qilishlari kerak ekan birinchi qachon sotsa ya'ni sotayotgan paytida ham albatta karamli bo'lish kerak ekan bu degani nimaniki sotilayotgan bo'lsa ya'ni shariat ruxsat bergan narsani xaridor bilan o'ta qattiq talashib olmasligi kerak ya'ni talashib talashib oyog'ini tirab olib e, ming so'mni ustida juda yam qattiq bir biri bilan karamni himmatni saxovatni a bir e, e, biriga bo'lgan mehru shafqatni unutib qo'yib ming so'm bo'lsa ham foyda ko'raman deb tirab oladigan bo'lsa bu allohni o'zi asrasin haqiqiy komil mo'min musulmonlikdan chetga chiqib qoladi yoki sotib olayotgan inson ham xuddi shunday ya'ni karam himmat saxovat bir tarafdan bo'lmasligi kerakda faqatgina sotuvchi tarafdan balki oluvchi tarafdan ham bir biriga muqobil holatda karamni bo'lishlari kerak mayli bir ikki marta aytishsin bir ikki marta narx navosin kelishsin bir ozgina savdolashishi mumkin lekin talashib tortishish alal oqibat ikkovlarni gapi bir joydan chiqmasa araz urish hattoki haqoratlash bir birini baxillikda xasislikda ayblash dunyoga muhabbat qo'yishlikda ayblash va hokazolarga o'tib ketib qolmasligi kerak ekan ming afsuslar bo'lsinki mana shu bozorlarda shunaqa narsani guvohi bo'lamiz ibodatli bir yaxshi mo'min musulmonlar ham bir narsani savdolashayotgan paytlarida savdogar xaridor bilan yoki xaridor savdogar bilan sammanga borib qolishi ibodatlarini iymon e'tiqodini taqozosini unutib qo'yib o'sha ming so'mni ustida talashib tortishayotganlarni guvohi bo'lib qolamiz yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak bu borada ko'pincha xaridorlar tarafidan ayb bo'ladi ne ne puldor insonlar bor bozorga boradigan bo'lsangiz aytaylik masalan meva chivalarni sotayotgan odamni oldiga borsa mana bu meva qancha desa o'n besh ming so'm bunisi yigirma ming so'm desa shu o'n besh ming so'mlik mevani o'n to'rt ming so'mga olish uchun bir qancha daqiqa tortishadi bahslashadi savdolashaveradida ming so'mni ustida o'zi nari borsa ikki kilo o'sha narsadan oladi ikki ming so'm farq qilishi mumkin lekin rosa talashib tortishadi ammo aynan shu talashib tortishayotgan ming so'mni ustida oyoq tirab olgan xaridor oshxonaga kelgan paytida oshxonada falon falon pullarga taomlanadi u joyda taomni narxiga hech qanday talashib bo'lmaydi taomning narxida -hide, savdolashish yo'q aytaylik e, bir kishilik taom faloncha pul yigirma besh ming so'm turadi desa indamasdan de yigirma besh ming so'mga oladi endi shu joyda xizmat qilib yurganlar bor xizmat qilib yurganlarga o'zicha o'zini saxovatli ko'rsatib mana bu xizmat qilganing uchun deb indamasdan de besh ming so'm o'n ming so'mni ham berib chiqib ketadigan go'yoki soxta saxovatli riyokor puldor insonlar ham yo'q emas mana shularga achinamanda bechora savdogar bozorda sovuqda turib mana shunaqangi qishni qahraton kunlarida turib zo'rog'ina besh yuz so'm yoki ming so'm foyda ko'raman deb harakat qilsayu bola chaqasini halol pok nafaqasini ado etaman deb harakat qilsayu puldor inson ming so'mga talashib alal oqibat araz urib ketadigan bo'lsa ammo oshxonada o'zini taomlanishi uchun nafsini taomga bo'lgan ehtiyojini qondirish ma'nosida indamasdan yigirma besh ming so'm o'ttiz ming so'mga bir kishilik taomni yani oladi yonida qo'shimchalari bilan kamida ellik ming so'm yuz ming so'mlik xarajat qiladi va shunga o'sha paytda xizmat qilib turgan insonga yana besh o'n ming so'm indamasdan xizmating uchun bu deb go'yoki bir narsani qoyillatgandek kek kiyib chiqib ketishlari mutlaqo bu mo'min musulmonni karamiga to'g'ri kelmaydi ya'ni uning himmatiga uning rahmatiga uni mehr oqibatiga to'g'ri kelmaydigan holat payg'ambarimiz alayhissalotu vassallam xuddi shunga o'xshash narsani aytyaptilarki qachon sotsa ham qachon oladigan bo'lsa ham haqqini talab qilishda ham karamli bo'lsa ana shu insonga alloh taolo o'zini xos rahmat nazari bilan qarar ekan dunyoda ham oxiratda ham nojot topishiga sabab bo'lar ekan